Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Bugun sifati narxidan ustun turuvchi mebelimiz haqida tanishtirib o'taman. Bu спальный komplektimiz 2025-yilning top modellaridan bo'lib, shkafini размер i naq 3 metrni tashkil qiladi. Kravatida esa shkaf o'rnini bosuvchi mexanizmlar bilan jihozlangan. Trimosida esa takrorlanmas dizayn ishlatilingan. Shkafimizni yana bir ustun taraflaridan biri, sizning xonangizga o'lchami kattalik qilsa, bu shkafimiz bo'lak-bo'lak asosida yig'ilgan bo'lib, ya'ni 50 santimetr, 1,5, bu qismi ham 1,5, yana 50 santimetr. Xohlagan размер ingizda xarid qilsangiz bo'ladi. Mebelimiz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, Royal Mebel salonida sizlarni kutib qolamiz.